Fokus kanalını kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlar bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Video boshida ko'rdingiz, kartalar bilan ajoyib triklar ko'rsatib berdim. Bugun sizlarga mana shu triklarni sirlarini ochib, bu triklarni sizlar ham xuddi mendek qilib ko'rsata olishingiz mumkin. Faqat biroz qiziqsiz bo'lgan. Ekranga yaqinroq kelib olasiz. Hozir mana shu trikni qanday qilganimni sizlarga tushuntirib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Marhamat, video roligini tomosha qilamiz. Fokuslarni birgalikda o'rganamiz. Professional fokusçular, illüzyacılar bacarıyor. Hazır sizlerge mesela fokusda sırrını aytaman, video rolükte dikkat bilen tomosha qiling. Ekranga yaqinroq kelib oling. Burada, mende 10 ta yoki 12 ta karta var. Ozroq karta olasiz. Oddiy karta bo'ladi bunga. Kartani, yangi kartani olib, mana bunday qilib büküp olishingiz kerak. Kartani shunday bo'sh tutganingizda karta biroz egilib turishi kerak. Ana endi 10 ta kartani oldik. Mana bu harakatga e'tibor bering. O'rta barmog'imni bu bukiladigan qismi bilan kartani tutib turibman. Mana bu cheti kaftimi mana bu joyda turibdi. Bunday emas yoki bunday emas. Mana bunday. Karta to'g'ri turishi kerak. Va kartani mana shu o'rta barmoq bilan bukaman. Va bu yerda men qo'limni bunday tutyapman. Bunday tutyapman. Mana bunday emas. Boshida bunday tutyapman. Kartani olayotganimda mana bu bosh barmoq bilan bitta kartani suryapman men. Va mana bu ko'rsatkich barmog'im bilan kartani o'ntaryapman. Mana. Qo'lim bunday turibdi-da, shu joyida men bitta kartani surib o'ntaryapman va sizga olgan kartani ko'rsatyapman yuzini qilib. Yana bir marta tushuntiraman. Kartani bosh barmog'im bilan suryapman. Va mana bu ko'rsatkich barmog'im bilan bu chetiga qo'yib o'ntaryapman. Va mana bu bosh barmog'imni bunday qilib kartani chetiga olib kelyapman. Qo'lim bunday turibdi, olyapman, olib kelyapman, ko'rsatyapman. Ko'rsatgan paytim kartani bukasiz. Mana bitta olyapman, ko'rsatyapman. Kartani mana bu joyi ko'rinib qoladi. Buksiz ko'rinmaydi. Bor yo'g'i shu, buni oldidan ham ko'rsatsangiz bo'ladi mana. Qo'lingizni ko'rsatasiz. Bitta karta olasiz. Qo'lingizni ko'rsatasiz, bitta karta olasiz. Xuddi shunday qilib siz ham bu fokuslarni bajarishingiz mumkin. Bundan oldingi videolarda yuqorida turibdi. O'sha yuqoridagi videoni bossangiz, havoni qanday qilib karta olganman. Xuddi shunga o'xshash trik u ham faqat bundan sal oddiyroq. Menimcha fokus sirini siz tushundingiz. Agar tushunmagan bo'lsangiz, video roligini ortaga qaytarib, yaxshilab e'tibor bilan kuzating. Fokus siri shu.